Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Bugun 25 oktyabr 2025 yil. Aka-uka avtosavdodan sizlarga egalardan hozir 2022 yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilimiz keldi. Mashin 42 ming kilometr yurgan. 12 lik toza, 4 dona bo'sh balonlar qo'yilgan. Так, mashinamizni salonini keladigan bo'lsak, Lilonima döşələn, poliklər taşalgan, чехол lar giyzilgan, чехол i bulaşmaslık uchun paketlarni üstünden giyzib qo'yibdilar. Потолок lari кожа qilingan, barlari bor, bu barlar ham yanadi. Mashinamiz 42 ming kilometr yurgan dedik, metan gazlari bor, motor, ходовой коробка lar zo'r, Aptol antiprizi vaqtida qaralib yedalgan mashin. Mana mashinamizni narxini sizlarga 79 million so'm pul qo'yib beramiz. Oldindan 8 million 200 ming so'm berasizlar. Notarius, nomer, garov, sug'urta, оформление hamma xarajati ichida ketadi. Oylik to'lovi 2 million 800 ming so'mdan 5 yil muddatga chiqadi. Mashina arka taraflarini ko'ramiz endi. Arkalarını ko'rsatsa, ham beri четкий состояние da. Так, salonlarni keladigan bo'lsak. Arka tarafga chiqmaganman. Mashin аккуратный qarab haydalgan, liniya chiqqan mashina emas. Mashina yurishlari zo'r. Top toza. Четкий состояние da. Kimə qiziq olsa, bemalol kelib, aka-uka avtosavdoga ustunda ko'rib, haydab ko'rib, xarid qilsangizlar bo'ladi. Telefon nomerlar 90 912 31 69. Bu videoni состояние si zo'r Damas izlab yurgan oshna-qaynalar tashlab qo'ysangizlar, aka-uka avtosavdodan 25 oktyabr reklamasi qo'ydik. Bizada barcha xizmatlarimiz ham bor. Bizning manzillarimiz Xivada. Hammangizni aka-uka avtosavdoda kutib qolamiz.